bir necha soniyalik e'tiborsizlik oqibatida ro'y bergan baxtsizliklar haqida ko'p eshitganmiz. Ommaviy axborot vositalari orqali bot-bot ta'kidlanadigan, insonlarni ogohlikka chaqiruvchi namoyishlarni ko'p ko'rgansiz. Achinarlisi, bugun loqaydlik ortidagi dahshatli ko'ngilsizliklarning aksariyati yo'llar hissasiga to'g'ri keladi. Joriy yilning 27 mart kuni soat 13:30 larda Toshkent shahri, Mirzo Ulug'bek tumani, Mirzo Ulug'bek ko'chasi bo'ylab yuqori tezlikda harakatlanib kelayotgan Cobalt rusumli avtomashina haydovchisi yog'ingarchilik sabab yo'l sirpanchiq bo'lib qolganini inobatga olmay, boshqaruvni yo'qotib, yo'lning chap tomonidagi to'siqqa urilishi natijasida qarama-qarshi yo'nalishga chiqib ketib, Lacetti avtomashinasiga uriladi. Siz ko'rib turgan mana bu dahshatli manzarada endigina 31 yoshni qarshi olgan Lacetti avtomobili haydovchisi va ushbu avtoulovda yo'lovchi sifatida kelayotgan 33 yoshli ayol vafot etdi. 25 yoshli yana bir yo'lovchi og'ir darajadagi tan jarohati bilan shifoxonaga yotqizildi. Ta'jubki, oilasi bag'riga, farzandlarining shohchan diydoriga intilayotgan ikki jon aro yo'lga yetib to'kildi. Qisqa soniyalik loqaydlik sabab yaqinlarining eyniga kafan yopishga majbur bo'lgan oila a'zolari hangu mang bo'lib qoldi. Har ikkalasining oilasi hali voyaga yetmagan go'daklari bor edi. Endi ularning peshonasida yetimlik tamg'asi. Endi ahvolini tushuntirib ham bo'lmaydi uni odam. O'zida sezmasa boshqaga tushuntira olmaymiz, boshqa qila olmaymiz. Og'ir ahvol, juda jiddiyli yo'q. Shay marhum nima ish qilardilar farzandlar oilalari bilan necha yil marhum jiyanim endi Alloh rahmat qilsin gospitalda amerikalik gospital klinikada ishlardi nima lozim ishlardilar shu missistra shu hamshira bo'lib ishlardi necha yosh edilar yoshlari 33 edi farzandlari oilasi farzandlari ikkita qizi bitta o'g'li bor necha yosh farzandlari farzandlari 10 yosh kichkinasi 4 yosh shu ana shunday yetim qoldi Alloh rahmat qilsin, joyi jannatda bo'lsin. Mehribon otasiga, onasiga, qarindosh urug'lariga mehribon. Juda pokiza, chiroyli qizimiz. Ahli olamdan o'tdi, Alloh rahmat qilsin. Omon bor, hammani ham bola chaqasi omon bo'lsin. Hech qachon bola chaqam deb, bolam deb yig'lamasin hech kim. Omon bor, hammamiz ham yo'l qoidalarini hammasiga rioya qilishimiz kerak. Shopirlar ham, misol uchun bizga o'xshagan xalqlar ham o'tadigan joyda qonun qoidaga rioya qilib yurganimiz yaxshi. Rahimov Sanjarbek 31 yosh, juda ham yosh. Bizani mahallamizni faol uy boshliqlaridan birini farzandi. Afsus, shunaqa halokatga uchrab nobud bo'pti, juda ham afsusdamiz. Nevaralarda necha nafar farzandlari bor edi? Bularni ikki nafar voyaga yetmagan farzandlari bor. Bular hozir yakka tadbirdagi tadbirkorlik bilan shug'ullanayotgan edi. Ilgari davlat ishlarida ishlagan. Endi hozir tadbirkorlikka yo'l ochilgani munosabati bilan masalan tadbirkorlik bilan shug'ullanib kelayotgan edi. Oila mahallamizdagi tinch, osoyishta oilalardan, namunali oilalardan biri edi. Avtohalokatlarning oldini olish maqsadida mas'ullar tomonidan olib borilayotgan ishlar, joylarda va ommaviy axborot vositalarida qilinayotgan targ'ibotlar samarasi bir necha soniyalar ichidagi loqaydlik, shoshma-shosharlik sabab yo'qqa chiqishi adolatdan emas albatta. Yo'ldagi adolat, tartib-intizom birgina shu soha vakillari tomonidan emas, haydovchi, piyoda, yo'lovchi atalmish barcha harakat ishtirokchilarining sa'y-harakati evaziga o'rnatilishini mas'uliyat tuyg'usi har bir insonning vijdon amrida ekanini unutmang. Ogoh bo'ling.